Vahobov Muhammad Said Shukrat o'g'li 1994-yilda Andijon viloyatining Bo'ston tumanida tug'ilgan. Vahobov Muhammad Said 2014-yilning yanvar oyida ishlash maqsadida Rossiya Federatsiyasining Moskva shahriga borib, u yerda xalqaro terrorchilik tashkiloti a'zolarining ijtimoiy tarmoqlardagi g'oyaviy yetakchilari ta'siri ostiga tushgan. Vahobov Muhammad Said 2014-yil dekabr oyida Rossiya hududidan noqonuniy ravishda Turkiya davlati orqali Suriyaga o'tib, bu joydagi İslom davlati xalqaro terroristik tashkiloti safiga borib qo'shilgan va hozirda jangovar harakatlarda ishtirok etmoqda. Huquq-tartibot idoralari tomonidan olib borilgan surishtiruv, tezkor qidiruv tadbirlari natijasida Vahobov Muhammad Saidga nisbatan 2015-yilda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 223-moddasi 2-qismi, ya'ni qonunga xilof ravishda chet elga chiqish yoki O'zbekiston Respublikasiga kirish hamda 244-1-moddasi 1-qismi jamoat xavfsizligi va jamoat tartibiga tahdid soladigan materiallarni tayyorlash, saqlash, tarqatish yoki namoyish etish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan. Hurmatli fuqarolar, chet davlatlarda turib o'zining radikal, dini ekstremistik va islom diniga yot bo'lgan g'oyalarni targ'ib qilib kelayotgan kimsalardan ogoh bo'laylik.